Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Обзор qilishda davom etamiz velosipedlarimizni. Eslatib o'taman, barcha yoshdagi obunachilarimiz uchun velosipedlarimiz mavjud. Manzilimiz Farg'ona shahri Yormozorda. Telefon raqamlarimiz 91 656 56 10 hamda 93 970 01 02. Ushbu velosipedlarimiz barchasi Germaniya davlatidan keladi. Velosipedlarimizga 2 yildan 3 yilgacha garantiya beramiz. Elektronik velosiped so'ragan obunachilarimiz uchun birinchi modelidan elektronik velosipedlarimiz, sonlari cheklanmagan. Ushbu velosipedlarimiz 60 kilometrgacha yuradi. Asosiysi original. Kichik yoshdagi obunachilarimiz uchun velosipedlarimiz xili mavjud. Kelib, tanlab yoki доставка xizmatimizdan foydalanishlari mumkin. O'rtalarida amortizator bor velosiped axtarib yurgan obunachilarimiz uchun o'rtasida amortizatori bor hamda ilkalarida amortizatorlar bor. Diskalari esa ikki qavatli duralyumin bo'ladi. Ramalari ham duralyumin. Spitsalari juda ham mustahkam, baquvvat, skorlari esa 7 ta. Ushbu velosipedimizning narxi atigi 1 800 000 so'm. Shoshilib qolasizlar. Vinislar esa gradus vinis. 2 yil garantiyasi bor shu velosipedimizni. Kimga ma'qul kelsa, telefon qilib zakaz qildirishlari mumkin yoki velosiped bazamizga kelib xarid qilishlari mumkin. Bo'ydor akalar uchun maxsus velosipedimiz. Ramalarini ko'rib turibsizlar, juda ham baland. Skor soni 5 ta. Spitsalari nержавейка. Oyoqda tormozlar mavjud, qo'shimchasiga qo'l tormozlari bor. Jami 3 ta tormoz tizimi bor. Diskalari esa duralyumin. Pokrishkalari Continental. Velosipedimiz holat ideal holatda. Egarlari italyanskiy. Geliy egar. Narxi esa atigi 1 500 000 so'm. Shunaqa bo'ylari uzun-ku, lekin velosiped oqtarib yurgan obunachilarimiz bo'lsa, qiynalayotgan bo'lsa, shu velosipedimizni taklif qilamiz. Bu velosipedimiz nomi Canteno. Skor soni orqada 7 ta, oldida 3 ta. Tormoz tizimi qo'lda. Diskalar duralyumin. Velosipedimiz holat ideal holatda, 3 yil garantiyasi bor. Egarlar geliy, juda ham mustahkam, baquvvat velosipedlarimizdan bittasi. Narxi esa atigi 1 300 000 so'm. Obuna bo'lib qo'ysalaring, bundan ham zo'r velosipedlarni obzor qilib o'tamiz, narxlarni kelishtirib chiroyli qilib beramiz. Oyoq tormozli Kalikhof velosiped oqtarib yurgan obunachilarimiz uchun birinchi kuzov velosipedlarimizdan bittasi. Ramalar to'liq duralyumin, diskalari ham duralyumin bo'ladi, spitsalari esa nержавейка. Oldida Nexus Shimano yaponskiy generatorlari bor. Velosipedimiz holat ideal holatda, vinislari esa Grace Vins. Apparatlari Nexus Shimano, skor soni 8 ta. Faqat obunachilarimiz uchun Kalikhof velosipedimiz atigi 2 200 000 so'm narx belgilaganmiz. Ma'qul kelgan obunachilarimiz kelishlari yoki dostavka xizmatimizdan foydalanishlari mumkin. Kalikhof velosiped so'ragan obunachilarimiz uchun shu modelimizni taklif qilaman. Skor soni 7 ta, oldida 3 ta. Sistema polniy Shimano, yaponskiy. Tormoz tizimi qo'lda. Ramalar to'liq duralyumin, diskalari 2 qavatli. Spitsalari esa nержавейка. O'ta ham baquvvat, ham tezkor velosipedlarimizdan bittasi. Narxiga kelsa atigi 1 900 000 so'm. Damski Kalikhof velosiped oqtarib yurgan obunachilarimiz uchun shu velosipedimiz razmerlari 28, skor soni orqada 7 ta hamda oyoqda tormozlar mavjud. Qo'shimchasiga 2 ta qo'l tormozi bor. Faralar Xilum LED, Shimano yaponskiy generatorlari bor. Pokrishkalari esa Continental, diskalari duralyumin 2 qavatli. Vinislari esa Grace Vins. O'zlaringiz moslasalaring bo'ladi. Egarlarning tagida amortizatorlar mavjud. Faqat obunachilarimiz uchun ushbu velosipedimiz atigi 2 200 000 so'm. Damski Activa velosiped so'raganlar uchun shu velosipedimiz razmerlari 28, Скорость soni 7 ta hamda apparatimiz Nexus Shimano, японский. Ramalari esa to'liq duralyumin, diskalari ikki qavatli duralyumin bo'ladi. Juda ham qulay, juda ham yangi velosipedlarimizdan bittasi hamda egarlari Gelvi, итальянский. Juda ham yengil hamda mustahkam velosipedlarimizdan bittasi. Narxi esa 1 800 000 so'm atigi. Obuna bo'lib qo'ysalaring, Xudo xolasa bundan ham zo'r velosipedlarni обзор qilib o'tamiz hamda arzon narxlarda. Garantiyalari 2 yil. Vinora velosiped oqtarib yurgan obunachilarimiz uchun razmerlari 28, orqada 7 ta hamda oldida 3 ta скорость soni bor. Ramalar to'liq duralyumin, diskalar ham duralyumin, спица lar esa нержавейка, yosh tizimi galogen. Полный система японский. Velosipedimiz o'ta ham baquvvat hamda tezkor velosipedlardan biri. Uzoq yo'llarga ham bemalol ketaveradi, Xudo xolasa. Narxi esa atigi 2 200 000 so'm, 2 yil garantiyalari mavjud. Buqa velosiped so'ragan obunachilarimiz uchun Rabinik velosipedimiz. Скорость lari 7 ta. Ramalar to'liq duralyumin. Diskalari ikki qavatli. Oldida Shimano generatorlari bor. Yorish Xenon fari. Aytganimdek, скорость soni 7 ta. Egalari esa итальянский Gelvi. Velosiped birinchi kuzovini sovg'a qilaman yoki minaman degan obunachilarimiz uchun maxsus velosipedlarimizdan bittasi Gudret. Ranglari qop-qora, diskalari duralyumin, ramalarigacha duralyumin bo'ladi. Generator Shimano, японский. Французский Xenon LED faralari mavjud. Скорость soni 7 ta. Nexus Shimano, японский apparat. Qulf kalitlargacha mavjud. Juda ham sifatli velosipedlarimizdan bittasi. Kimga shunaqa birinchi kuzov velosipedlar kerak bo'lsa, bemalol telefon qilib zakaz qildirishlari mumkin yoki velosiped bazamizga kelib xarid qilishlari mumkin. City Star velosiped oqtarib yurgan obunachilarimiz uchun City Star modeli. Velosipedlar juda ham ko'p, bunaqa turdagi, lekin bunaqa holatdagi juda ham kam. Velosipedimiz holati yangidek. Hamda 3 yil garantiya beramiz ushbu velosipedimizga. Orqada 7 ta skori bor hamda tormozlari oyoqda, qo'shimchasiga qo'l tormozlari mavjud. Generatorlari Shimano, faralari esa yorish tizimi galogen. Shunaqa birinchi kuzov velosiped minaman degan obunachilarimiz uchun taklif qilamiz. Amortizatori o'rtada hamda egar taylarida mavjud. Vilkalar ham amortizatorli bo'ladi, bilmaganlar uchun, lekin ko'pchilik biladi. Hamda nasoslarigacha bor o'zini. 99% yangi velosiped so'ragan obunachilarimiz uchun shu velosipedimizni taklif qilamiz. Скорость soni 7 ta. Oyoqda tormozlari mavjud, спица lar нержавейка, diskalari esa duralyumin. Qulf kalitlarigacha mavjud. Velosipedimiz holati o'ta ham ideal holatda, покрышкалari Continental. Velosipedimizga 3 yil garantiya beramiz. Kimga shunaqa sifatli velosipedlar kerak bo'lsa, bemalol velosiped bazamizga kelib xarid qilishlari mumkin. Bunaqa velosipedlarimiz juda ham ko'p. Egarlari esa итальянский Gelvi egar. Yosh ukaxonlarimizga velosiped axtarib yurgan obunachilarimiz uchun 24 razmer Pegasus velosipedimiz. Nexus Shimano generatorlari bor, японский Xenon LED faralari, apparatlari, скорость soni 7 ta Nexus японский, ramalar to'liq duralyumin, egalari esa итальянский. Katta velosipedlarda ham yo'q darajada navorotlarga ega velosipedimiz. Kimga ma'qul kelsa telefon qilib ma'lumotlarni olishlari mumkin. Hoji tog'lar ko'p so'raydi mendan, elektrik velosipedni zo'rini ko'rsat o'g'lim deb. Brinke modelimiz, европейский model. Скорость soni 7 ta hamda tormoz tizimi qo'lda, diskli tormoz bo'ladi. Juda ham mustahkam, моментальный tormoz berish imkoniyati bor. Xenon faralari. Ushbu velosipedimiz 60 kilometrgacha masofani bemalol bosib o'tadi. Ramalari esa duralyumin bo'ladi. Ham qo'shimcha assistent bilan harakatlensalaring bo'ladi. Nima u desalaring, pedal tepganlaringda o'zi ham qo'shadi, xullas. Ham gaz yurishkalari mavjud. Gaz yurishkalardan foydalanib, o'zlaring qo'zg'alsalaring bo'ladi. Bemalol pedal tepmasdan ham yursa bo'ladi. Akkumulyatorga kelsak, litsionoviy Greenway yevropeyskiy firmaning akkumulyatorlari sizlarga uzoq yillar xizmat qiladi. Motorlari esa Bafang motor. Ushbu brend ham juda ham ko'p xizmat qiladi. Xudo xolasa birinchi kuzov velosipedni minaman degan obunachilarimiz uchun biz velosiped bazamizda juda ham ko'p ushbu velosipedimizdan kelib xarid qilishlari mumkin. Eslatib o'taman, elektrik velosipedlarda har xil rangidan bor hamda razmerlari 26-28 bo'ladi. Yoshlar bobidan 24 dan 26 gacha bor velosipedlarimiz. Hamda City Starlarimiz juda ham ko'p. Son cheklanmagan. Kimga nechta desa topib beramiz, xudo xolasa. Maestroda qaranglar. Nexus Shimano yaponskiy apparatli, diskalari 2 qavat, spisalari nerjevika, ramalar to'liq duralyumin. Juda ham sifatli velosipedlarimizdan bittasi. Undan tashqari velosipedlarimiz juda ham ko'p. Xohlagan turdagi velosipedlarni topishlaring mumkin.